Otiliq mehrim bilan, joliylik mehrim bilan, men sana ishongan eng chong ishonch bilan men sana yordam qilaman bolam. Bu qitimliq musobaqada Kavsar og'aynanglar jami 15 top urdingmi bo'laman? 16 top. 9 maydon musobaqada 16 top urib, asli Züyce aşırı şu mükafatıga erişişi layıqdı. Şunaqı ha? Layıqdı. Lekin hamda ba'zi bir sabablar bilan musobaqa o'tkazgan taraf bu xil musobaqa mukofatlarini tasdiq qilmaganligi uchun biz hamda klubimiz sizlarga bergan va'damiz bo'yicha bu qitimliq musobaqada ya'ni 13-14 guruhi bo'yicha ifodasi eng yaxshi bo'lgan, hammalarning yaxshi bo'ldi. Uning orasida ham ifodasi yaxshiroq bo'lgan, eng jiqtib urgan, sizlarning eng oxirgi chempion bo'lishinglarga texnik va kuch qo'shgan og'aynalar Kavsarga klubimiz bu qitimliq Züyce Yundong Yuan degan mukofotni berdik. Mübarek olsun bular. Texim yaxshi sahnalarga, texim yaxshi sahnalarga, texim yaxshi futbol maktablariga, futbol bo'yichiklariga, futbol klublariga berishingga bo'lam. Sizlarning shunday chimo bolalarni men eng yaxshi rolimni joriy qildirib qilaman. Otiliq mehrim bilan, joliylik mehrim bilan, men sana ishongan eng chong ishonch bilan men sana yordam qilaman bolam. Sen cho'qim yaxshi topchi bo'la olaysan. Shundan bo'lar. Sana layıqmış mukofot. Hadi bolam. 2013-14 guruhi bo'yicha, ya bo'lmaydi turib adash. 2013-14 guruhi bo'yicha o'zining kapitallik vazifasini eng yaxshi joriy qildigan, bo'libmi eng oxirgi maydon musobaqada o'zi faqat o'rinda baxmagan, vazifani og'inisi Mustafa Irfon bilan birlikda bak yaxshi, bak chiroyli o'rindigan, men topshirgan maydondagi vazifani eng munavvar holatda o'rindigan og'inanglar sizning kapitaninglar Xolid bu qitimliq musobaqadagi Züyce Yundong Yuan mukofotiga erishdi. Muborak bo'lsin. Sen shu bolam, ha? Sen shu. Ondan boshqa 2015-2016 guruhi bo'yicha sizlarning eng kichik og'inanglar, do'stinglar, ukam og'inanglar, Nihatmo o'zininki eng yaxshi ifodasi bilan o'zi 2013-2015-16 bo'lsa-mo 2013-14 ning orasida necha vaqtning yog'i mashq qilayotgan ashundoq bir shilini, ashundoq bir qobiliyatni o'zida bor qilib turib, sizlarning oranglarda hech kim qarasa 2015-16 ning demaydi. Shunaqo, demak o'zi tirishdi, dadasi tang jafo tatdi, opsi qo'lladi. Undan boshqa men mushu yaxshi fursatlarni bu bolam uchun hozir tutdim. Eng avval o'zi bek tirishdi. Shu sababdan bu qitimliq 15-16 ning musobaqasini men har bir ko'rgan musobaqamda bir xil, bunga qarab bir xil xotirjamlik tuyg'usi bo'lib qoldi menda. Chunki bu o'zi 13-14 ning orasida yaxshi mashq qilganlik uchun o'zi bilan teng yoshdagi bolalar bilan musobaqa o'ynasa bu hozir faqat tamtirmaydigan, nihoyat bir ching-so'ng holatda o'ynab tugitadigan musobaqada maydon jo'len topshirgan vazifalar emas. Butun komandani teng yetaklab, maydonda ko'p askartib, ko'p tishin qilib turib, mushtaq o'ynaydigan bir holatga yetib, bu qitim 15-16 ning orasida eng ko'p to'pni urib, shu komandaning chempion bo'lishiga eng yaxshi to'pni qo'shgan og'inanglar, ukam og'inanglar Nihatga o'zi 15-16 bo'lsa-mo 13-14 ning orasida titrab tura olayotganligi uchun Züyce Yundong Yuan degan mukofotni bu og'inanglarga berdik. Muborak bo'lsin. Budak vermek bo'lgan mukofot Jimbo Züyce Yundong Yuan. Jimbo Züyce Yundong Yuan. Bu ikki mukofot ne balalarım? Suday Sagina. Ben kimga bermoqchi desam, Yusuf. Züyce Jimbo Züyce Yundong Yuan degan gap nima degan gap? Eng ishtik ilgirlagan, eng ishtik taraqqiy qilgan Yundong Yuan degan gap. Bo'lsa men hammanglarga bergim bordi. Lekin endi mushu komandaga kirgan vaqti eng qisqa turib ilgirlash eng tez bo'lgan. Shundoq bir og'inanglar bor. Ben avval shu og'inanglarga mushu mukofotni berishni qaror qildim. Kim o? Hammanglar Suday Sasanjon kela bo'lam.
Suday Sasanjon komandir kayiniga eng qisqa holatda mana shu aytgan chaqda musobaqa o'ynashni bu 0 dan boshlagan. Hammalar guvohi uningga 0 dan boshlagan o'zining tirishchanligi bilan, albatta ota-onasining qo'llashi bilan eng tez suratda sening orangga singib kirib, hattoki musobaqada Juli o'rinda yaxshi nihoyatmi yaxshi vazifasini musobaqat rolini joriy qildirib, vaqtida mana qaranglar, men demasam sizlar o'zlikinglardan sudaysiz deb baqirib ketdim. Demak, hammalarningki e'tirof qilishiga erishgan bir ag'inalar. Shunday bo'ladimi? Shunlashqa bu mukofotni o'g'lim Sudaysga sunay. Barak olsun, bana tekin tirishqina agar bo'laman. Ba yana birisi kimga beramiz hamsa? Kim o? Yusuf. Yanicha? Nemish ki Yusufga berganga keldi? Yan kirdi. Mana sizlar dedinglar, men yurikimnikini tepib oldinglar. Mening bolalarim dersizlar. Ha? Bak, mert qaranglar, bir-biringizlarga o'tinib bersizlar mana shunga o'xshash. Men hozir kimga bersam bo'lar? Shafqatga beraymi? Jasurga beraymi? Muralga beraymi? Abdurahmonga beraymi yoki Olmos Tajalliga beraymi? Yana biz aramizga aqidligini qisqa vaqt bo'lsa-mu, eng yaxshi ilgirlash bilan yaxshi natija yaratgan Qudratga beraymi deb tursam, Yusufga ber dedinglar. Aşı musobaqadagi maydonga chiqish fursatini Anasga o'tinib bergan, ashundaq bir ish hammalarning esingizda ekan, ha? Aka bo'ladi qulog'im. Hammalar xuddi Yusufga o'xshash, mana shundaq mard. Hammalar mard. Aytaq bir yigit bo'lib cho'ng bo'latsizlar bolam. Hammalar ko'z tegmasin. Unda esa hammalarning qo'llashi bilan, e'tirof qilishi bilan yana bir Tuyjimbo koyunu yani 100 kü birem daha. Ben çağışı etanlar bulan. Jürüklerden çıkarıp bir çağışı etanlar. Bana bulam sana layık. Aşı mertlik için sana layık bulam. Böyle.